Hozirgi aytib bermoqchi bo'lgan voqeamiz Amsterdam shahrida sodir bo'lgan. Amsterdam shahrida ota va uning 11 yoshli o'g'li har juma namozdan keyin odamlarga ko'chalarda kitob tarqatar ekan. Kitobning ham nomi Jannatga yo'l degan kitob. Odamlarni endi dinga targ'ib qilishganda endi İslomga targ'ib qilishgan shu orqali. Har safarga deb shu bir juma kuni namozdan keyin o'g'li otasining yoniga kelibdi-da, "Ketdikmi?" debdi. "Qayoqqa?" debdi otasi. "Shu kitob tarqatgan ota." Ko'cha juda sovuq ekan o'sha kuni. Sharros yomg'ir yog'ayotgan ekan. "Bunaqa ob-havoda chiqa olmaymiz, o'g'lim. Hozir yomg'ir yog'ayapti." debdi otasi. O'g'li, "Yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, ko'cha sovuq bo'lsa, lekin kimlardir ertaga jahannamda otashida kuyadi, ota. 11 yoshli bola aka shunaqa deyotganmishda." "E, mayli kuya," debdi otasi. "Lekin chiqa olmayman," debdi. "Esa men o'zimga ruxsat bera qoling," debdi bolakay. Otasi biroz o'ylab turibdi-da, "Mayli, bora qol," debdi, ruxsat beribdi. Bolakay ko'chalar bo'ylab yurib, uchragan odamlarga kitoblarni tarqatibdi. 2 soat o'tgandan keyin bittagina kitobcha qopdi-da. Ko'chalarda odam siyraklashib, deyarli odam ko'rinmay qopdi. Odam kelishini kutib turibdi, turibdi, kelmasmish. Keyin yo'lda nariga betiga o'tibdi-da, uchragan birinchi uyga berib ketaman deb niyat qildi. Va yo'lda nariga betiga o'tib, shu uchragan birinchi uyda eshigini taqillatibdi. Ancha muddat taqillatgandan keyin yuzlari o'ta mag'zun bir onaxon eshikni ochibdi. "Uzr xonim, men sizni bezovta qildim. Sizga shuni aytmoqchimanki, Alloh sizni yaxshi ko'rar ekan. Meni Alloh yubordi. Mana bu kitobchani oling. Bu yerda nima uchun yaralganimiz va yashashdan maqsadimiz yozilgan. Bularni anglaysiz," debdi-da, beribdi-da, ketibdi. Darrov g'oyib bo'pti bola. Yana shu odatdagidek hayot davom etibdi. Bir haftadan keyin shu masjidda endi imom xutbasini tugatib bo'lgandan keyin, namozlarni tugatgandan keyin, "Qani, kimda savol bor?" debdi. Shu eng oxirida o'tirgan bir onaxon, "Menda savol bor edi," debdi. "Xo'p, qanaqa savolingiz bor edi?" desa, "Bundan bir hafta oldin men musulmon emas edim. Ya'ni muslima emas edim. Bir hafta oldingi juma kuni men turmush o'rtog'imdan ayrildim. Hayotda hech kimim qolmadi, yo'qlaydigan odamim. Turmush o'rtog'im bilan qo'limizdagi mol-mulklarni hammasi ketdi. Men hayotdan umidimni uzdim va jonimga qasd qilishga qaror qildim. Arqonni olib, ikkinchi qavatga ko'tarilib, arqonni boyladim. Shu payt eshigimiz taqillab qoldi. Ha, ketar deb biroz kutuvdim, lekin eshik taqillayverdi. O'rtada bir jimlik bo'ldi. Ha, ketdi ekan deb o'yladim, yana taqillay boshladi. Biroq bunchalik meni yo'qlab kelgan odam kim ekan? Ketmayapti, chunki meni yo'qlaydigan odam yo'q edi bu hayotda. Va qiziqdim u odam kimligiga." deb pastga tushib eshikni ochsam, bir nurli bolakay turibdi. "Alloh sizni yaxshi ko'rar ekan. Meni yoningizga yubordi," dedi. Xuddi farishtaga o'xshardi u bola. Va qo'limga "Jannatga yo'l" degan kitobcha tutqazdi. Va birdan g'oyib bo'ldi. Topolmay qoldim. Qaysi ko'chaga ketdi, qayerga ketdi? Uyga kirib, kitobchada nima yozilganligiga qiziqdim. Va kitobcha "Jannatga yo'l" deb nomlangan edi. Qiziqib kitobni o'qib qo'yibman. Ikkinchi qavatga chiqdimda haligi arqonni yechdim. Endi menga buni keragi yo'q edi. Men bu dunyoga kelganimizni sababini anglab bo'lgan edim va islomni qabul qildim. Kitobchani orqasida mana shu yerni manzili yozilgan ekan. Shuning uchun men o'sha bolachani ko'rganim, farishtani ko'rgani keldim," debdi. Masjidda hamma yig'labdi.
Yig'lamagan odam qolmabdi. Yig'lamagan odam qolmabdi. İmam ham ko'zlarida yosh bilan eng birinchi qatorda turgan o'sha farishta bolakayning yoniga ketdi. Turibdi-da o'sha bolakayning yoniga kelib bag'riga bosdi. Ham nadomat bor edi birga chiqmaganligidan. Ham bolasidan faxrlanish bor edi. O'ylab qolamizda qani endi shu bizni ham shijoatimiz 11 yoshli bolakaydek bo'lsa. Biz ham dinimizga o'sha bolakaychalik targ'ib qila olsak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.